Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillah ala alihi va ashabihi ajmain. Alloh taolo hamd sanolar, payg'ambarimiz durud salovatlar bo'lsin. Mana bugun Ka'batullohda bu ikki yoshli nikoh to'yiga barchamiz guvoh bo'lib turibmiz. Alloh subhanahu va taolo nikohlarni barakotli, fayzli, barakotli qilsin. Xo'p. Erkinboy qizi Muslima G'ayratjon o'g'li Shahrukka ushbu odamlarning guvohligida Alloh taoloning rozichiligi uchun tam mahramimizni bag'ishladingizmi? Xo'p, G'ayratjon o'g'li Shahruk Erkinboy qizi Muslimaxonni tam mahramini qabul qildingizmi? Qabul qildim. Guvohlar eshitdinglar, a? Mana ota-onalar bor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi ja'ala nikaha sunnatan lil an'am va fasilan baynal halal val harom. Kama qala Alloh ta'ala a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Wa qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني النكاح راغب والمنكوح مرغوبة والمهر على ما تراضيا وأقول قول هذا أستغفر الله لي ولكم ولجماعة المسلمين الحاضرين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Amin deb diyor ushbu nikohni barakotli qilgin. Ikki yoshda ham umrini oxirigacha Qur'oni Karim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sunnatlariga muvofiq holatda ketkazib. Bularga ham o'zingni xazinangda shirindan shakar farzandlar nasib. Farzandlari ham ahli solih, ahli iymon bo'lsin. Bular zurriyatlardan benamozdan chiqmasin. Mana Ka'batullohda o'zingni baytingda nikoh o'qilyapti. Shu yoshlar nikoh niyat qilgan ekan, Alloh taolo qanday yaxshi niyatlari bo'lsa, bu ikki yoshli niyatlari o'zing o'ylagandan ko'ra ham yaxshiroq qilib berishni o'zingdan so'raymiz. Ikki qudalar ham bir-birlari bilan inoq intifolida qilgin. Tinchlik, omonlik, xotirjamlikda qilgin. Beparar yora bulardan tug'ilajak farzandlar shu Ka'batullohga imom bo'lishini Alloh taolo ro'zi nasib aylasin. اللهم أصلنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم Baxtli bo'lib كل التباري.